Hamma hujjatlar joyda. Arizani rad etish uchun hech qanday sabab yo'q. Juda yaxshi. Ha, bugun qaror chiqarib yangi biznes boshlashingiz uchun sizga yer ajratsak ham bo'ladi. Bizga sizga o'xshab vijdonan ishlaydigan halol tadbirkorlar kerak. Katta rahmat. Omad sizga. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Ha, albatta. Keling. Ha, keldik. Keling, marhamat. Xo'sh xizmat. Shu biznes boshlamoqchi edim. Juda ham yaxshi. Shunga yer berasizmi deb keluvdim. Albatta beramiz aka. Hujjatlaringiz joyida bo'lsa bo'ldi. Qanday? Hammasi joyida. Yes qilib qo'yganmiz. Afsuski sizga rad javobini berishga majburmiz. Men ham ko'rishim. Hujjatlaringiz qonuniy talablarga javob bermaydi. To'g'rilab kelasiz. Endi sekin-sekin to'g'rilaymiz uka. Foydasi yo'q. Siz so'ragan joylar qizil zonaga tushgan. Baribir imorat qurganingiz bilan 2-3 yilda buzilib ketadi. 2-3 yil ichida bir gap bo'lar. Ha, xafa qilib qo'ymayman. Kelishamiz? Ha? Aniqmi? Aniq. Bo'ladimi? Ashuni avvalroq aytmaysizmi? Hozir ishingizni hal qilamiz. Bo'lar ekan u. Alyo. To'g'rimi? Auka, kelishamiz degandingiz-ku? Kelishadigan paytlar o'tib ketdi, aka. Qani yuringchi. Nima kerak bor shuna qilish, ukajonlar, kechiringlar, bir safar kechirib qolinglar, iltimos qilaman sizlardan. Bir yoshli qizimda kechiringlar, iltimos. Kirasizmi aka? Haligi hujjatlarimni chala joyga bor ekan, shuni to'g'rilab kelaman. Mayli, men bora qolay. Korrupsiyani birgalikda yengamiz.